19 sentyabr kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev video selektor yig'ilish o'tkazdi. Video selektor yig'ilishda ma'lum bo'lishicha, Markaziy bankka 1 trillion so'mlik kredit resurslarini ajratish, yil yakuniga qadar yana qo'shimcha 100 million dollar xorijiy kredit liniyalari jalb qilish topshirig'i berilgan bo'lsa-da, bu mablag'lar hali tadbirkorlarga yetib bormagani tanqid qilindi. Agar 1 trillion so'm mablag'lar tijorat banklariga joylashtirilmasa, Markaziy bank rahbariyati, jumladan Normurodovga nisbatan qat'iy choralar ko'rilishi ta'kidlandi.